oilamizda shunday bir a'zosi borki, uni gaplaridan goh kulamiz, goh yig'laymiz. Ba'zan jiddiy tortamiz yoki o'ylanamiz. U bilan birga katta bo'lganmiz, sirlashganmiz, dardlashganmiz. Mana, hozir ham uni gaplarini tinglab o'tiribsiz. Gap aynan kim yoki nima haqidaligini payqagandirsiz. Ha, u yuqorida aytilgan barcha xislatlarni egasi. Ya'ni televizor edi. Adas choy ichin. Rahmat, baraka top. Yangi yillar tashkun choy ichadimi xotin? Hali mali o'zim achchiq choylarim haqqa bek. Hozir damlab beraman hozir. Xo'p, voy xayriyat. Adasi? Voy yangi yilda birinchi yaxshi eshitgan gapim shu bo'ldi. Hech bir yaxshi gap eshitmaganday noliysiz, ey tavba qildim. Yo, endi qancha yaxshi gap eshitsang shuncha kam. Ha, o'zi erkaklarga hamma narsa kam, tavba qildim. Shoshib ketdim. Qoladi-ya bular. Erkaklarga deb gapirmang siz, tushundingizmi? Erkaklarga deb gapirmang. Uda hamma erkaklar biladi bunda. Ko'nglimga keladimi? Xo'p, bo'ladi. Ana birga bir qovar orasiz, bitta yaxshi gap gapirsizlar, bitta yaxshi gap gapirsizlar, yaqta. Hozir ushib ketamiz endi. Nimadir qilish kerak-ku bu. Qarang, ana televizorda uni ko'rsatib bo'lyapti. Qarang, adasi, ana 7 ta savolga aniq javob bersa, televizor beriyotgan ekan. Agar to'g'ri javob bersa, televizor mukofot berishayotgan ekan. Shu mana o'ylab turmanda, shunga qatnarsam, shu siz bilan televizor talashurmasdan bitta televizor yutib olarmidim? Ha, yutib olardi. Men ham 30 yil oldim bitta savolga noto'g'ri javob berib mana. Qaysi savolga? Nima, domla so'ragan rozimi siz degan savolga. Xo'sh? Ha, shu. Tushunmadim. Nima tushunmis? Domla rozimisiz? Bu yog'i propiskaga nima? Nima? Nima qaramog'izga xalatingiz ochdi. Nikohingizga, ha, olishga rozimisiz? Deganda. Shu, shu, mana shu gapirganman. Afsusdamisiz? Yo'q, yo'q, kim afsusda bo'ladi? Xursandman, juda xursandman qizim. Mana shunaqa joylarda urib urmasam-da. Rahmat. Assalomu alaykum. Efirda yana zinama-zina ko'rsatuvi va bugun ko'rsatuvimiz mehmoni Suzilmaxon. Suzilmaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni ko'rib xursand bo'ldik, xursand bo'ldik. Rahmat. Suzilmaxon, nimalarga qiziqasiz? Bilasizmi, men futbolga qiziqaman. Futbolga qiziqasizmi? Bo'lmasam, keling siz bilan uzoq suhbatlashmasdan savollarimizga o'tsak va birinchi savolimiz shu futbolga oid savol bo'ladi. Men bo'lmasam savolni e'lon qilib o'taman. Mashhur futbolchi, bir qancha oltin to'plar sohibi, Real Madrid klubining hujumchisi Cristiano Ronaldo Yevropaning qaysi klubida to'p suradi? A. Real Madrid. B. Barcelona. C. Paxtakor. D. Manchester United. Albatta, men bu savolga javobni bilaman. Demak, javobni e'lon qilib o'tasizmi yoki sizga yordam kerak? Yo'q, menga yordam kerak emas. Men bu savolga aniq javobni bilaman. Xo'sh. Javob D. Manchester United. Nimaga Manchester United? Balkim Real Madrid tur. A? Manchester United. Men aytyapman-ku, men Cristiano Ronaldoni muxlisasiz. Ha, siz demak Cristiano Ronaldoni muxlisasiz. Shuning uchun D variantini tanladingizmi? A. Ha. Manchester United. Ayollar bilan gap talashib bo'lmaydi. Albatta, bu to'g'ri javob edi, chunki Cristiano Ronaldo oldin Manchester Unitedga to'p surgan. Suzilmaxon, siz birinchi zinamizdagi savolga javob berdingiz. Marhamat, ana endi keyingi zinamizga o'tamiz. Azizlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Marhamat, bizda navbatdagi ishtirokchimiz Mohirbek. Mohirbek, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Mohirbek, marhamat, sizga birinchi savolimiz.
1365-yilda Amur Timur va Mo'g'uliston xoni Ilyos Xo'ja o'rtasida bo'lib o'tgan jang qanday nom olgan? Marhamat, variantlarni aytib o'taman. A. Simen jangi. B. Paxsa jangi. C. Loy jangi. Va D. Rasvo jangi. O'rta boshlovchi, men shu tanish bilish xizmatidan foydalanmoqchiman agar iloji bo'lsa. Yaxshi. Va rad qilib bo'lmaydigan xizmat bu. Xo'sh, bo'lmasam men hozir yana takroran variantlarni aytaman, siz esa menga qarab turing. Xo'p. A. Simen jangi. B. Paxsa jangi. C. Loy jangi. Va D. Rasvo jangi. C. Loy jangi. To'g'ri. Marhamat, keyingi zinaga o'tamiz. Suzulmaxon, mana siz bilan ikkinchi zinamizga ham yetib keldik. Tayyor bo'lsangiz, men ikkinchi savolimizni e'lon qilib o'taman. Xo'sh, savol. Diqqat bilan tinglang. Toshkent teleminorasi O'zbekistonimizni qaysi viloyatida joylashgan? A. Xorazmda. B. Samarqandda. C. Toshkentda. D. Buxoroda. Ha, keling, sizga yordam bo'lsin. Yana savolni sinchkovlik bilan tinglab turing. Toshkent teleminorasi qayerda joylashgan? Xorazmda ham katta minoralar bor. Xorazmdamikan? Azizlar, marhamat, bizda zinama-zina ko'rsatuvimizga keyingi ishtirokchisi Quvnoq aka. Assalomu alaykum. Ya, qanaqa Quvnoq e? Ha. Quvondiq aka, e? Quvondiq aka. Xo'sh, nima ish qilasiz? Men fermerman-da. Ha, yaxshi. Farzandlardan nechta? Farzandlardan 7 ta. O, bolalarni yaxshi ko'rasizmi? Yo'q, ularni onasini yaxshi ko'raman. Ha, yaxshi. Bo'lmasam tayyor bo'lsangiz, men sizga savolimizni e'lon qilib o'taman. Marhamat, birinchi zinamizdagi savol. Ha. Nima uchun futbol terma jamoamiz bu yil jahon chempionatiga chiqa olmadi? Ha? Bu savolga federatsiyaning prezidentini o'zi ham javob bera olmaydi. Men qattan bilaman bunga javob. Va bu to'g'ri javob edi azizlar. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Bilaman. Samarqandda. O'ylang, Sevaraxon, Toshkent teleminorasi. Men sizga yana yordam tariqasida aytaman. Yunusobod tumaniga borganmisiz? O'sha yerda Disneyland ko'ngilochar bog'i bor. Bilasizmi? Na, voy, harda mushti yuraman. Bo'lmasam, javobingiz Buxoromi? Mana Mohirbek tanish bilishchilik xizmatidan foydalanib ko'rsatuvdagi eng so'nggi zinagacha yetib keldingiz amalda. Tanish bilishlar sog' bo'lsin. Endi men sizga hozir oxirgi savolni e'lon qilaman. Agar siz savolimga javobni topa olsangiz, yutuq sizniki. Bo'lmasam, savol. Yutsangiz, sovg'ani men bilan bo'lishasizmi? Nima? Voy! Nima deyapsiz? Yo'q, he? Endi mushti bo'lishaman voy siz bilan. Mohirbek. Va bu noto'g'ri javob edi. Biz siz bilan xayrlashishga majburmiz. Xayr, sog' bo'ling. Ye, tanishingga. Bo'lmoq-ha? Shu vaqtim ham tugaganiga ro'parasi 2 soat bo'ldi-da. Javob etasizmi yoki yo'q? Toshkent teleminorasi qayerda joylashgan? Bu chaqiruvchi savol-da. Parijda ham bor-ku teleminora. Siz o'ylab gapiryapsizmi? Qanaqasiga odamlarni chalg'itish uchun teleminorani Parijga qurish mumkin? O'sha teleminoradan yiqilib tushmaganmisiz siz mabodo? Men ketishim kerak, to'g'risi. Men bunaqa odamlar bilan ishlamayman. O'rnimga Muzaffarbek Mirzabekov degan boshlovchi bor. O'shani o'tkazaylik. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yangi 2018-yillar muborak bo'lsin. Sizlarga baxt, saodat, yaxshilik, omonlik, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Yurtimiz tinch va obod, xalqimiz ham ma'naviy, ham moddiy
boy badavlat bo'lsin. Sog' bo'linglar, yangi yillar muborak bo'lsin aziz yurtdoshlar. Rahmat. Xo'sh, Ulug'bekjon. Mana salomlashib olay. Avvalambor assalomu alaykum. Kirib kelgan 2018-yilda o'ylagan barcha 2018-si niyatingizlar ham amalga oshsin. Endi ada sahnaga chiqqanimiz bizga endi ko'pchilik so'rashadi. Kseriks ko'rsatuvida adingiz bilan birga chiqasiz. Bu endi tanish bilishchilikmi yoki bo'lmasam haqiqatdan haqiqiy ijodmi deyshadi. Men ko'pchiligi ijod desam ishonishmaydi. Shuning uchun hozir mani qo'limda bitta ssenariy bor. Shu ssenariyni siz bilan birga o'ynasak, men ssenariyni o'qib turaman, siz so'zsiz ijro qilib berasiz. Xo'p, bo'ldi. Bo'lmasam uni oldin bir holatlarni ko'rib olamiz. Birinchi holatimiz xursandchilik. So'zsiz ko'rsatib bering, xursandchilik. Xursandchilik. Oh, yaxshi. Yaxshi, bo'lar ekan mana. Endi quvonch, quvonch. Ha, quvonch. Zo'r, endi xafa. Xafa bo'ling. Bizadan ham battar xafalar bor ekan. Hop, endi o'ta xafa, o'ta xafa. Yaxshi, yaxshi. Endi shubha, shubha. Tun tun tudun, tudun. Tun tun tudun, tun tun tudun. Ana, bo'lar ekan u, yaxshi. Endi araz, araz. Ensiz qotsin demadim, arazlang dedim. Ha, ana, yaxshi bo'lar ekan. Endi sal qiyinroq vaziyat, eng qiyin vaziyat qarz so'rash, qarz so'ring. Как раз joyiga kelib qolmiz. So'rang, so'rang mana, qarz so'rang. Yo, ulardan so'ramang, student ekan. Xo'sh. Yo, ulardan ham so'ramang, mashinasi arendada. Bermadi, qarzi bermadi sizga. Endi so'king. Yaxshi, yaxshi, yaxshi bo'lar. Vo, ana, bo'lar ekan u. Endi sal yana ham qiyro vaziyat. Men maqol aytaman, shu maqolni ijro qilib ko'rsatib berasiz. Xo'sh, maqol er xotin urushi, doka ro'mol qurishi. Er, aha. Er, ha, xo'p, er ekan bu. Xotin endi. Xotin, yaxshi. Urushyapti. Urushdi. Xotin gap qaytardi. Er jahli chiqqan. Oh, bu joyini kadrdan olib tashlaymiz shekil. Xo'p. Urushdi. Doka ro'mol qurishi endi. Doka ro'molni qurishi. Ana doka ro'mol quridi. Yaxshi. Endi yana ham murakkablashamiz ada. Kechirasiz o'g'lim, men juda tekinga bunaqa ko'p murakkablasha olmayman. Xo'p, bo'lmasam keling, bira to'la kino olaramiz. Yuramizmi bir oylab sponsor qidirib? Shartni men o'qib ketaveraman, siz o'ynab ketaverasiz. Xo'sh. U ertalab sahar 11:00 da uyqudan turdi. Yuz qo'llarini yaxshilab yuvdi. Yuzi sovunlab yuvdi. Aha. Shu payt suv o'chib qoldi. Suv o'chib qoldi. Nima, yuzimni yuvali o'chirib turgan suv. Endi ssenariyda suv yo'q-da. Nam sochiq bor, bo'laveradimi? Bo'ladi. Ha, xo'p, mana nam sochiq. Xo'p, endi davom etamiz. U yuz qo'llarini yuvib dasturxonga keldi. Dasturxonda qaziq qarta, tandir, go'sht, qizil ikra, qora ikra, kabob, manti, osh muhayyo edi. Bu hikoyami, ertakmi? Bu hikoya, hikoya. Endi u ishtaha bilan oshga qo'l urib bir cho'qim osh olgandi, yemadi. Yemadi, qo'yib qo'ying. Yo, yo, yemadi, yemadi, qo'yib qo'ying. Mayli, montajda kesib tashlaymiz. U ishga kech qolib, ko'chaga yugurib chiqdi. Chiqdi, aha. U Mercedesga o'tirdi. Mercedesga o'tirdi. Yo, u yashil Mercedes. Avtobusga o'tirdi. Avtobusga chiqdi. Avtobus tiqilinch, odam. Aha, avtobusga chiqdi. Avtobus yurdi. Avtobus yurib ketdi. Aha. Yarim yo'lga bitta ostanovka yurishi bilan avtobus o'chib qoldi, buzildi. Oxirigacha yetib bormadi, keyin avtobusdan tushib qoldi. Tushing avtobusdan.
avtobusdan tushib ketib, ishgacha yugurib ketdi. Yuguring. Yaxshilab yugurdi, tezroq yugurdi. Yuguring. Aha, yugurdi, yugurdi. Xo'p, yuguribdi. Voy qarab, namuncha choptirasan, men senda katta odam bo'lsam, uyalmaysanmi, yermaysan? Yo, doktor yugurgin degan unga. Taksiga o'tirib ketaman desa, yonida puli ham yo'q edi. U yugurib ketayotganda, yuguravering, yuguravering, sizlar shunaqa. Yo'lda yotgan bitta qog'ozga ko'zi tushdi. U qog'ozning rangi xunuk edi. Qog'ozga yaxshilab qaradi. U qog'oz ko'ziga olovdek ko'rindi. U qog'ozni qo'liga oldi. U dollar edi. 100 dollar. Ko'zlariga ishonmayapti. 100 dollar 2ta 50 talik edi. 2ta 50 talik edi. Aha. U shunday yon atrofga qarab, kimniki, kimniki, kimniki deb baqirdi. Baqiring. Kimniki? Kim bor? Kimniki, kimniki, kimniki deb baqiring 3 marta. Kimniki, kimniki qilmasdan saniki, maniki qilib bo'lishsak bo'lmaydimi? Xo'p, aniqmi? Aldamayapsizmi? Xo'p, bering. U yarimini berdi, xo'p. Endi yo'li ketayotganida vijdoni chidamay qolgan yarmini ham berdi. Qolgan yarmini ham berdi. Ssenariyga o'zgartirish kiritamiz. Qanaqa? U vijdonsiz edi deb yozib qo'yasiz. Ya unaqa mayli, xo'p. U ishxonaga yetib keldi. Yon atrof jim, hech kim va hech nima ko'rinmas edi. Chunki bugun yakshanba edi. Xo'p, keyin u ishxonadan jahl bilan chiqib, taksiga o'tirdi. Taksiga o'tiring. Taksi. Yo, bu Jiguli. Ha, xo'p. Ha, 2 marta yopdingiz. Bo'l. Shofyor radioni qo'ydi. Radioda sport xabarlari. Kuni kecha Barsa Real Madridni 3-0 ga yutdi. Ada? Siz ne xursand bo'lasiz? Siz Real Madridni muxlisizmi? Bo'ldi endi. Ssenariyni ber menga. Men o'qisam bir ijro qilgin chiqana. Xo'sh. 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 U taksiga o'tirdi. O'zing o'tiring taksiga. U taksiga o'tirdi. Manzilga yetib keldi. To'lashga puli yo'q edi. To'lashga puli yo'q edi. Taksistga aka hujjatimni berib qo'ysam bo'ladimi dedi. Taksisi yo'q. O'yinga tushib ber dedi. O'yinga. To'yda o'ynaganday o'ynagin mazza qilib dedi. Ana shunaqa. Ana. Ana bo'ldi. Bo'pti bor ukam. Mayli, sog' bo'lgin dedi-da taksi yurib ketdi. Taksistga rahmat deb bildirish kerak. Rahmat. Chok shart emas. Va taksistga minnatdorchilik bildirdi. Va esiga tushib qoldi boya olgan pulli yarmini qaytarib berdi. Ssenariyda yo'q-ku? Ssenariyda bo'lmasa ham men shu pul uchragandan beri xayolimda bor edi, olib kelyapti. Xo'sh. Xo'sh, ssenariy davom ettiramiz. Nima qildi? Xo'p, ana endi buyog'ini davom ettiramiz. Sevgan qizi bilan ko'rishdi. Sevgan qizi bilan. Ha. Ko'rishdi. Sevgan qizini shartta bag'riga bosib ko'tarib oldi. Bag'riga bosib ko'tarib oldi. Sevgan qizi juda ham chiroyli edi. Bo'yi 1.90. Vazni bo'yiga qaraganda kamroq. 1.20 edi. 1.20 kilo. Aha. Ko'tarish kerak, ko'tarish kerak. Chunki unga uylanasan axir o'g'lim. Ha. Ha. Ada qo'shnimiz Malikani aytasizmi? Ha? Men unga uylanmayman. Nimaga uylanmaysan? Uylanmayman. Ahvoli qanday? Uylanmayman. Ahvoliga nima qipti? Ssenariyda yo'q desam, ssenariyda bo'lmasa ham onangni ssenariysida bor, shu qizni olib beraman degan. Uylanmayman. Mayli uylanasanmi yo'qmi uni taqdir ko'rsatadi. U Zo'r TV'ga yetib keldi. Zo'r TV'ga yetib keldi va tomoshabinlarning yoniga bordi. Tomoshabinlarning yoniga bor. Bor aka. Yigitlar bilan qo'l berib ko'rishdi.
yigitler bilen kol verip görüştü. Kızlarını koludan öp koydu. Kızlarını koludan. Koludan öptü. Senaryide yok ne kadar? Senaryide yok bu şey. Ben buru buru arzu okuyken narsada. Şunun için sanki ne olmuşmuş. Var kızlarını koludan öptü. Koldan öpüş ki şunca tergellik konuş şart mı? Şaşlı yegen bozay, yakışıyor. Sıkışa kendine üşülep tartları orasın. Kevap mı? Anık. Hop. Ana ha. Hakka gittin. Bitti kolu da hopka geçince Ali Ahval'a düşerken bozay. Ha? İkinci kolu da hopsayın mı böyle dedim akçı ben. Hoş. Ana. At baskenli Toyhan bastı degen hikayeni sizlerge icra eti verdik. Aziz yurttaşlar, yangi yıllar mübarek olsun. Sağ salamet. Yaxşı günlerde, kop yıllarga görüşürük. Sağ olun, rahmet.